Бля, iPhone ham o'ynash. Qani, nimalar bo'lgan ekan YouTube'ga bironta yaxshi video. Бля, kimani buzasan eshikni, qaysing bo'lsang ham. Ha, qandaysan? Yaxshi. Nima gap? Ishing bormi menga? Kel. Yo'q, bugun ana har yilda bo'ladigan zombi apokalipsasi bo'lar ekan. Nima? Har yilda bir marta bo'ladigan zombi apokalipsasi? Ha. Qayerdan bilding? Ishonmasang, telefoningdan ko'r. Ha, hozir ko'raman. Qani kiramiz xabarlarga. Ho ho ho, o'sha kun keldi. Ana endi zombi apokalipsani ko'tlaringga berib ketadi. Hamma tayyorlansin. Nima? O o o o o o, voy voy voy. Nahotki, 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 nahotki. Endi nima qilamiz? To'xta sen. Hoy, to'xta, nima qilyapsan? Baxtga. Endi nima qilamiz? Ha, nima qilyapti? Bunker quramiz. Bunker. A, yaxshi fikr. Bunker quramiz, bunker. Ha, unda man kerakli bloklarni заказ qilaman. Ha, bo'pti, onam ketdi. Ha, qayerga ketasan, o'ynashaqqa ahmoq? Yo'q, man anachiga. Ha, bo'pti. Hammaga salom. Mening ismim Muham va bugungi videomizda biz mana aytganda zombi apokalipsdan bunker qurishimiz kerak. Hozir men заказ qilay. E, qutqar, meni hovuzga cho'milaman deb ketdim. Alyo, Alyo, assalomu alaykum. Sizga nima video bera olaman? Menga to'rtburchak bunker uchun bloklar kerak. Aha, sizni tushundim. Do'stlar, yomon xabarim bor. U брат u kelolmas ekan. Endi biz kreativga o'tishga qaror qildik. Endi biz qayerdan quramiz? Ayta qol. Anaqadan quramiz. Anaqadan. Shu yerdan. Yo'q, bu yaxshi emas. Да. Нет, нет, нет. Mana shu yerdan quraylik. Ikkita. Mana shu yerdan quramiz. Ha, man nima? Ha, quramiz. Agar o'yga o'tsa, eshigi sindirib kelar. Mana shu yerga qochib tur. Qoch, halaq qilma, ha? O'laman, boshqa ishlarni olib kerak. Yetarlicha chuqur joyga kirish kerak. Yetarlicha yo'q, emas, yetarlicha. Yo'q, buncha emas. Buncha emas, to'xtanglar, fakir olay. Axir biz kreativdamiz. Ha, men keldim. Yetadimi shuncha? Yetadi. Да, bo'ladi, shuncha bo'ladi. Bo'ladi. Ana endi qozamiz. Kattalashtiramiz. Ana endi kattalashtiramiz. To'g'ri. Menga yordam ber axir. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. 50 ta bo'laylik. Hozir esa nechtamiz? Hozir esa 25 ta obunachimiz. Shuni 50 ta qilaylik. Videoni to'xtatib turishga qaror qildim. Mana do'stlar, yarmi bo'ldi. Уже mana bu yerlari bo'ldi. Hozir sen nima qilyapsan? Zombini kallasini kiyib olib. Men zombilar bilan ko'rishib kelay. Zombi 2 soatdan keyin nima bo'ladi? Hali ichini bezatish kerak. Почти hamma joy bo'ldi. Endi joylashtiramiz mana bu yerga. Bu yerga, bu yerga. Yoki bu yerga. Ana endi ana nimani qo'yamiz? Ikkitadan. Ikkita yotoq. Va ozgincha pechka va sandiq. Va verstak ikkita bo'laveradi. Keyin ozgina bezak ham qo'shamiz. Mana bu kitob, o'tiradigan joylar. Kitobni esa mana bu yerdan qo'yamiz. Baribir uxlaymiz-ku. Mana bu yerdan ham qo'yganmiz, yaxshi. Bezak bo'lib turadi. Va yo buni olamiz. Yo turaveradi. Endi mana bu yerga mana bunday qo'yib qo'yamiz. O'zi ertalab bo'ldi. Soat ana bo'lishi kerak. Mana yana qayerga? Mana endi nima kerak? Ha, ichiga narsalarimiz qo'yamiz. Menga bu kerak, bu kerak, bu kerak. Ozgincha kiyimlar. Ovqat masalasi. Mana buni ol, mana buni uxlaymiz, tiqilib qolamiz. Olma. Bir blokka sig'maymiz, ol mana buni. Non olaman. Maniki tepa bo'ladi. Maniki esa past bo'ladi. Birinchi marta tepani o'zimga tanlashim. Ovqat ham ol, ovqat kerak bo'ladi bizga. Maniki esa Tezlashishimiz kerak. Undan ko'ra kiyosam. Voy do'stlar, ertalab bo'lyapti, tez tez kech bo'lyapti. Mana bu yerlarni yopamiz. Ya do'stlar, bu yerdan osongina kirib ketadi-ku. Mana bunday qilib olish kerak. Xavfsizlik uchun. Xavfsizlik uchun-da endi. Zombilardan hamma narsani kutsa bo'ladi. Shunday deganlar kanalga obuna bo'lamiz. Ha deganlar. Tez-tez gapir, obunachilarni terib. Obuna bo'linglar va like bosinglar. Bo'ldi, men nima deyman? O'sha gapir. Ana bu yer temir eshik ham qo'yamiz. Temir eshik. Bilet. To'xta, birinchi mana bu yerga qo'yamiz. Mana bu yerga mana buni qo'yamiz. Ana. Ana endi mana bunday qilib. Yo, buni olish kerak. Mana bu yerda. Ye, Abdulla eshikni ochyor. Xo'p. Sho'xkami? Ha, tez, tez, tez. Tezlash. Xo'p. Ay, qo'rqib ketdimman. O'zing yapasan. Ko'rinmasdan bilamayman, oldingmi? Yo'q. Mana qolib. Endi Mana bitta obsidian qolib ketibdi. Qo'yur. Endi esa biz mana bularni olamiz. Ha, endi qurib bo'ldik emas. Zombilar hamma narsaga tayyor, bilasanmi? Ular hattoki bizni o'ldiradi. Men shunday qo'ymayman. Menda bitta reja bor. Men shunday qo'ymayman. Eshitmani qo'ymayman. Ha, bo'ldi, endi bildim, endi bildim. Bu eshik menga kerak emas. Bu eshikni shuning uchun olib tashlaymiz. O'rniga mana bunday qilamiz. Qaranglar, do'stlar, qochib tur. Mana qaranglar. Bu xavfsizlik uchun. Xavfsizlik uchun. Xavfsizlik uchun do'stlar. Bor sen ichkarinakini ichkaridan anaqa qilib tur. Voy, bu yerlar yonib ketishi hattoki xayolimga ham kelmabdi-yu. Voy, Lekin yo'lni tozalash kerak edi. Bo'ldi, o'chdi. Endi esa mana bunday qilamiz, do'stlar. Men bulardan hamma narsani kutganman. Men bulardan hamma narsani kutganman. Shuning uchun menga obuna bo'lib qo'ying, qiziq kontent ko'rasizlar. Qanday qilib o'tamiz? Menga biz o'tmaymiz. Agar o'tadigan bo'lsak, Yo'q. zombilar bizni keqib tashlashadi. Uy, sakrasa bo'ldi. Sal qo'lingga bitta turib ol, boshqa narsa yo'q. Ye, nima bu? Tayyorlasang bo'ladi. Mana bu, mana nima dedim men? Yo'qol, yo'qol, yo'qol ketdi. Lava ketdi, lava ketdi. Lava hech qachon ketmaydi. Ya o'rtalardan o'tadi. Olishamiz ham hali. Yo'llarga qo'yib bo'lmas ekan. Shuning uchun Yo'q, qo'yamiz. Chiqsang chiqadi. Men qattiq tayyorgarlik ko'rganman desam allagan bo'laman. Men hech qachon tayyorgarlik ko'rmaganman. Shunchaki shunday qilib qo'yapman. Endi nima qilamiz? Men bir tepadagi karavot tepadagisini olaman. Bir blokka solmayman. Ha, endi bunday qilamiz. Bizni oldimizga yaqinlashayotgan payti Men boramanda. Yo'q, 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 yo'q. Stop, stop. Buni olamiz. Buni va redstone'mi? O'shanga bog'liq narsalar. Men redstone o'tib ketdi birinchidan. Mana redstone va kamon o'qlaridan bir blok olamiz. Mana endi nima qilamiz? Bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga va bu yerga, bu yerga, yana bu yerga ham Men tushundim. qo'yamiz va Yeblet. Xullas, endi taktika boshqacha bo'ladi. Bu bo'lmas ekan, yo'q ekan. Uzr, g'oyam ishlamadi. Endi boshqacha. Buni yopib qo'yamiz. Bu narsa ishlamadi va bu ishlamadi. Endi nima qilamiz? Bu ishlamadi. Yoshin bo'laveradimi? Baribir lavadan o'tolmaydi. O'tolsa ham nimadir qilish kerak. Bo'ldi, tushundim. Mana bu yerga eshik qo'yamiz. Eshikdan hech kim o'tolmaydi. Lekin men o'taman. Ha, sen o'tishing mumkin. Eshik qo'yamiz. Bo'ldi, ketishdi. Ketdik. To'xta, men narsalarimni tashlab kelay. Mana do'stlar, boshlandi. Endi biz shu yerga o'tiramiz. Qani, ko'ramiz. Hozir o'tiramiz shu yerga. 1 yoki 2 minutdan keyin boshlanadi. Do'stlar, men mana bu yerga ko'tim qichib, mana bu yerda nimadir qilgim keldi va qilyapman. Bilyapman, seni uying yonidan, mana shu yerdan. Lekin pulini to'lab qo'yasan. Mana shu yerdan zombilar qo'shamiz. Shundaymi? Shu yerdan zombilar qo'shamiz. Bo'ldi. Endi ketishini kutamiz. Hozir, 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 hozir senga yordam beraman. Hozir, hozir, hozir. Do'stlar, zombilar juda ham kuchayib ketdi. Tez ertalab bo'lsa edi. Hozir, hozir, hozir. Ertalab bo'lsa edi, tez-tez ertalab bo'lishi kerak. Mana qotib qolyapti hattoki, do'stlar, qotib qolyapti. Shunchalik kattami, ko'pmi? Nimaga qotyapti bu? Вообще, To'yda kelyapti. вообще ko'p ekan, a? Kelinglar, u o'zi ertalab tushibdi. Zombilar qirish kerak. Hammasi yo'q solganman, o'laman ko'tarmadi. Voy. Qani ular? Voy, kamonchi, seni o'ldirishim kerak edi, a? Uy, voy, muncha ko'p bular. Do'stlar, biz birinchi fazani yutolmadik. Hamma like bosib qo'ysin. Video shu joyga tugashi kerak. Hammaga xayr.